Nexia 2 bor ekan, toza mashina. Top rangi oq, 1.6 motor, konditsioner gidravlikalari bor. Yili 2016-yil. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. 68 million aytilishi, ya'ni kelishtirib beradi. Xo'p. Mashina toza mashina, bittagina kichkina petnosi bor, qolgan joyi toza, balonlari ham yangi turibdi. Probegi 56 000 km yurgan. Aylantir ko'rsataman, mana bu yer ham sargina. Turtinda qirilgan ekan, silingan desa bo'ladi. Nimasi? Buferi. Anaqa narsani o'zgartirmaydi u. Salonni ko'ramiz, salon prostoy, chiqol taqilgan. Xo'p, rezinlari joyida. Salon bo'ldi radnoy. 63 million qilingan, berilmagan. Faqat naqd sotilar ekan, mana 56 000 km yurgan. 53 dan tepasini qanday ko'rasiz? 63 dan ana. 68 million aytilishi. Faqat naqdga sotiladi. Telefon nomerini aytasizmi? 99 lik 061 33 90. Yana bitta Nexia 2 bor. Rangi oq, yili 2011-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. 62 million deyilyapti, metan o'rnatilgan. Kraskasi toza mashinani. Aylantirish shart emas. Balonlar holati o'rtacha. Saloni super. Lasetti bar o'rnatilgan. Qolgan joylari radnoy turibdi. Probega 116 000 km yurgan. Buni ham oddiy pulti bor. 62 million bo'lsa berib yuboraman deyishyapti. Mana orqadan ham ko'rsatasiz sizlarga. Toza turibdi mashina. Qolganini egasi bilan telefonlashib gaplashib olasizlar, savdolashib kelishtirib beradi. 99 lik 668 668 29 78 mana yana bitta Nexia 2 bor, yili 2009-yil, kraskasi toza mashina, motor Sonus gibrid ekspert variant ekan, konditsioner gidravlikasi bor, benzindami mashina? Benzin o'rnatilmagan, benzinda yuribdi. Ko'rinishlari zo'r turibdi mana. Mana charmxo balon qo'yilgan, to'rtta yangi balon. Hozir aylantirib ko'rsataman sizlarga. Hamma joyi radnoy turibdi, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Saloni super. Chiqol taqilgan ekan. Oldini ko'ramiz. Oldi salonda ham bitta mana audio sistema, boshqa Panasonic magnitofon qo'yilgan. Qolgan joyi toza. Radnoy. 109 000 km yurgan probega, pulti bor, oddiyroq. Aka buni necha bo'lsa naqdga sanasa berasiz? 54 bo'lsa, buni olib ketasizlar. Rasulattan telefon nomerini. Telefon nomerini ayting. 56. Telefon nomeringizni aytaveringiz. 99 lik 668 29 78. Nexia 2 bor, rangi oq. Bu ham toza radnoy mashina ekan. Yili 2014-yil. Sonus gibrid motor, konditsioner gidravlikalari bor. Metan nechtalik tog'a? 100 talik metani bor. Xo'p, mana bu yerlarni ham ko'ra olinglar. Ko'rinishi toza mashina. Balonlari holati yaxshi.
68 milyon değil yaptı. Geliştirip herhalde diyor. O Pravegen'in kuramız. Çıkanaka ayıbı yok. Salon süper. Salonda lasetti bar koyulgan. Mejigar tul koyulgan. Pravegeni kuramız. Pravege 95 bin kilometre yürgen. 68 aytilsa kelishtirib beradi yani. Telefon nomerini ayting to'g'ri. Nomering nima? 90lik. 226. 1883. Mana Nexia 1 bor. Yili 98-yil, 45 million aytilyapti. Toza mashina ekan. Sonus motor. Kansaneri bor, gidravlika ko'rinmayapti, yo'q, metani bor. Qo'rqani bu yerdan ham ko'rsatmoq. Faqat kapotida kraskasi bor ekan. Qolgan joylari toza deyilyapti. Yana ko'rsatasizlar ustiga balonlari yangi turibdi. Kapot ko'rinishi. Ana aylantirib ko'raylikchi. Nimalari bor buni? 98-yilgi Nexia 1. Salon prostoy, chol taqilgan. Fonli radnoy mashina ekan. Hyundai magnitofon qo'yilgan, disk, disk o'qiydigan. Xo'p, Pravega 284 ming kilometr yurgan Pravega. 45 million aytilishi kelishtirib beradi yana. Buni variant ham qilsa bo'ladimi yo'qmi? Faqat naqdda. Savdo bo'ldim. Savdo bo'lyapti. 38 ga bermayapsizlar. Telefon nomerini ayting. 90lik. 247. 60.07. Mana Nexia 2 bor ekan. Yili 2008-yil, kraskasi toza mashina. Radnoy. Qani ko'ramiz. 1.6 motor, kondisioner gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan. 58 aytilishi yana kelishtirib beradi. Mashin chindan ham toza mashin ekan. Mana charm qo balon qo'yilgan, yangi balon. Delfin svet. Xo'p, salonni ko'ramiz. Salon. Salon super ekan. Probegi necha? 200 ga bordi, 200. 2 kurib. Kurib million bo'lsa yuradi, 200 ga. 200 ming da? 200 ga. Ha, bo'ldi. Fonli radnoy mashina ekan, buni kelish savdo ham bo'ldimi? Ha, savdo 52 ga to'xtadi. 52 ga bermadiz-a? Bo'ldi. 52 dan tepasini so'raysizlar. Telefon nomeringizni aytasizmi? 90lik. 523. 2806. Mana taksiga mashina qidirib yurganlarga mana tayyor sariqqa bo'yalgan Nexia 1 yili 2003-yil 40 million deyilyapti. Donus motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. O'zining rangi seriy rang, sariqqa bo'yalgan. Mana bu yerlarni ham ko'ra olinglar. Yaxshi turibdi mana bu tarafda. Balonlar yangi turibdi, bo'ladi. Taksiga mo'ljallangan, taksi qilingan mashina. 40 million aytilishi, yana ham kelishtirib beradi. Yili yangi ekan zato, 2003-yil. Endi yangi emas-u. Biroq, xo'p. Super konsaner. Uzr, salon super ekan, mana chiqol koja chiqol taqilgan. O'zi fonli koja qilingan ekan chiqol. Anlar ya. Nexia'nın numarası mı? Gene almıştırılgan. Orkalar olduğunu göstermez. Bu numarası mı? Sidene. Mes sidene koyulgan eken. Onun legrofçikleri. Lasetti bar koyulgan. Magnetofon almıştırılgan.
Bu tablo Nexia 2 qilingan. Probega 270 000 km yurgan. Faqat naqd sotiladi. Savdo ham bo'ldimi? 35 ga beryapsiz ha? Na, naqd bo'lsa gaplashsa bo'ladi. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 91. 91lik 228. Necha? 228. 228. 6605. Nexia 1 bor, yili 98-yil, rangi oq, 42 million aytilyapti. Bu ham Sonus motor. Kondisioner, gidravlikalar yo'q, propan o'rnatilgan. Propan qanaqasi? Propan nechtalik? 50 talik propan. Kraskach? İkideşliği kraske hem hoganjoy toza. Yani balonlara halat yaş durdu. İkideşliği de kraske asıbor. Hop. Ben antrop görelik. Normal araba var yine. Salonu prestoy. Hop. Salonga keladigan bo'lsak, salon prostoy, lekin mana bu Lacetti rol qo'yilgan. Ya'ni ikkisi 3 rol. Mana orog'i Lacetti bar qo'yilgan, Pioneer magnetofon qo'yilgan. Probegi 406 000 km yurgan probeg. Qolgan joyi radnoy. Xo'p, 42 deyilyapti, savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon nomerini aytasizmi? 91'lik 579 51 00. Ana Nexia 2 bor, rangi oq. Bu ham kraskasi toza mashina. 67 million aytilyapti. Yili 2011-yil. Sonus hatcher, gibrid motor, kondisioner, gidravlikasi bor. Xo'p. Gazchi. Men nechtalik metan? 65 talik metan o'rnatilgan. Balonlarını görsek, balonları yangi turibdi. Kraska absolyutni yo'q. Toza mashina. Mana ko'rinishidan ham bilsa bo'ladi, tikka mashina ekan. Ezilib qolmagan yangi mashin. Salonni ko'ramiz. Salon super ekan. İçilari polni radno 44 000 km yurgan mashina. Rezani bor. Qolgan hech narsa qilinmagan, shuni yuribdi mashin. 67 aytilyapti, kelishtirib beradi, savdolashasizlar, faqat naqdga ekan. Telefon nomerlar. 90lik 410 12 01. Mana Nexia 2 bor. Radnoy kraskalik toza mashina, yili 2014-yil. Sonus gibrid motor, gidravlikasi bor, kondisioner yo'q, benzindami mashina? Benzinda yuribdi. Xo'p. Ko'rinishi yaxshi, mana moy yemaydimi? Yaxshi turibdi. 65 million deyilyapti. Ya'ni kelishtirib beradi, faqat naqdga. Balonlari ham holati yaxshi. Yo'l boshidan ko'rsatay sizlarga. Salonni ko'ramiz. Salon super, chiqol taqilgan ekan. Xo'p, nima bor? Polni radnoy mashina 90 000 km yurgan probega. Lacetti bar qo'yilgan ekan faqat. Faqat naqd sotiladi. 65 million aytilishi, kelishtirib beradi. Hali savdo bugun yo'q deyshyapti. Telefon nomerda 93lik 896 7077. Nexia 2 bor, eksport variant. Xo'p, toza mashina, kraskasi toza, yili 2013-yil. 1.6 motor, kondisioner, gidravlikalari yo'q, propan o'rnatilgan. Hop,
maşine toza eksport var endeki. 60 milyon aytilgan. Kirishtirib beradi uni ham. Winmax balon qo'yilgan, yangi balon. Orqalarini ko'ramiz. Propane. Taglari. Salon ko'rsak, salon prostoy chiqol taqilgan ekan, yangi chiqol rezinlari bor. Probegini ko'raylikchi, qanaqa ekan. 130 000 km yurgan, polni radnoy mashina saloni. Buni variant qilsa bo'ladimi? Variant qilsa bo'ladimi? Narxda? Qayerdiki bu? Jar qo'rg'on. Telefon nomerini ayting. 93lik 229 11 55. Mana Nexia 2 bor yana, rangi oq, yili 2013-yil. 1.6 motor, konditsioner gidravlikasi bor, metani ishlalik. 100talik metani bor. Siyagi toza mashina, undaqalar ham qo'yilgan, ko'rasizlar. Xo'p, petnolari bor, mana bu yerda petnosi bor ekan, chizilgan eshigi tagiga va kapotda. Faqat petno ekan, udarlik emas. Balonlari GT radial balon qo'yilgan. Va charm qo'y ekan. Xo'p. Kraskasi toza. Qolgan joylari balon yangi, 4 ta balon. Mana metan 100 talik kapot orqalarini ko'ramiz, mana taglarini. Taglari ko'rinishi zapaskasi joyida turibdi. Xo'p, endi salonni ko'raylik. Salon super. Chiqol o'ziniki. Lasetti bar qo'yilgan ekan mashinaga. Xo'p, mashina Qoraqalpog'istondagi. Lekin dokument problem emas. 150 000 km yurgan probegi. Qoraqalpog'istondan olib kelingan. 50 000 bo'lsa, dokument joyiga bo'ladi, 55 aytilyapti. Narx sanasalaring 50 ga beriladi. Telefon nomerini ayting to'g'ri. 93lik 517 1888 Nexia 2 bor, 50 million so'm. Yili 2010-yil, seriya. Xo'p. Son strambler motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Metan nechtalik? 100 talik metan. Aylantirib ko'ramiz. Mana balonlari yaxshi turibdi, yangi turibdi. Kraska petnolari bor albatta. Aylantirib ko'ramiz. Yana ham kraskalarni o'zlaring ko'rib olasizlar. Men aytgani bilan hamma ham to'g'ri so'z emas. Bir xil aldaydi, bir xil to'g'ri aytadi. Salon super. Chiqol taqilgan. Lasetti bar qo'yilgan. Rul Nexia 3 rul qo'yilgan. Qolgan joyi radnoy. Probegi necha? Probegi 512 yurgan bir 4 kuruk yurgan. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 742 76 75. Mana Nexia 2 bor, kraskasi toza. Toza mashina. Yili 2013. Xo'p. Soni qachir motor, konditsioner gidravlikalari bor. Metan nechtalik? 100 talik metan. Eksport variant ekan. Kraskalari toza, baloni yangi, demever balon qo'yilgan. Xo'p, orqadan ko'rinishi. Mana 100 talik metan. Temir balon ekan. Mana orqa ko'rinishi.
Endi salonni ko'ramiz. Polni shunga qilingan ekan mashina. Xo'p, saloni super, mana chiqolta qilgan. Yaxshisi. Chiqoldi zo'r taqilgan ekan, buyog'i koja, buyog'i naqa materiallik. Lasetti bar qo'yilgan. 131 000 km yurgan. Qolgan joyi radnoy polni. Buni faqat naqd o'tasi? Naqd. Savdo ham bo'ldimi? Savdo endi mana endi kiryapti. Ha. Telefon nomerini ayting. 91lik. 91lik. 589. 70-02. Ha. Nexia 2 bor ekan. Yili 2009-yil, soni qachirma uchun. Eksport varianti ham, konditsioner gidravlikasi bor. Metan nechtalik? 90. 90 talik metan o'rnatilgan. Super konditsioner. Ko'ra olinglar. Mana ko'rinishi. Yaxshi ko'ramiz hammasi. Balonlari yangi turibdi. Sarim qo balon qo'yilgan. Balonni ko'rsatdim, orqadan ko'rinishi. Mashinada ishi bor lekin, olganingizdan keyin ustiga olib borib, 1-2 xarajat ishlari bor. 38 deyilyapti, 39 savdo bo'lgan, berilmagan. Faqat narx sotiladi. Salon super. Chiqol taqilgan, ichim teshilgan. Oldini ko'rinishi. Lasetti bar qo'yilgan. Audio sistema. Pravegini ham ko'rsak. 594 000 km yurgan. Rosa mehnat qilgan mashina. 39 so'ralgan lekin. Tepasini so'rayapsiz 39 dan. Telefon nomerini aytasizmi? 91lik. 900 24 95. Mana bir qo'l mashina qidirib yurganlarga zo'r variant bor ekan. Nexia 1, yili 2008-yil. Xo'p, soni stramblor, motori, gidravlika konditsioneri yo'q. Propanmi, metanmi? Metan nechtalik? 80 talik metan o'rnatilgan. Mana bu yoqlarni ham ko'ra olinglar. Chetki turibdi. Kraska qanday? Kraska ham radnoy ekan. Endi ko'rsatsam. Toza mashina, Nexia 1 yaxshi ekan. Xo'p, balonlari o'rtacha. Radial balon qo'yilgan. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishi. Mana metan, temir metan taglari chiroyli haydalgan ekan. Xo'p. Salon prostoy. Chiqol taqilgan mashinaga. Salon radnoy bitta mana magnitofon almashtirilgan. Qolgan joyi radnoy 155 000 km yurgan 50 million aytilyapti. Lekin Nexia 1 haydayman deganlarga zo'r variantda mashina olib qo'linglar. Chiroyli degan ekan. Yana bir qo'l mashina topish qiyin Nexia 1 ga ham narxi ham normal. Buni faqat naqd o'tasiz? Naqd. Telefon nomerini ayting. 99lik 576 00-94. Mana 2016-yilgi yangi mashina. Xo'p, yili 2016-yil. Soni gidrik motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Metan nechtalik? 100 talik metan o'rnatilgan, kraskasi toza. Xo'p. Toza mashina ekan, 67 million aytilyapti. Balonlari ham yangi turibdi. Zetexis balon qo'yilgan. Ko'rsatsam. Bo'ldi. 37 000 km yurgan ekan. Mashinani dislitilni hech qanaqa kraska yo'q. Mana video registrator ham bor ekan mashinada. Salonni ko'ramiz, salon prostoy. Lasetti bar qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy. Pravegini ko'rsatib yuborasizmi? Pravegini ko'rsatib yuborasizmi?
Ama 38 bin kilometre yürüyen ketki maşına. Savdaya mı böldü mü? Ben de 60 yaptım. Ha, 60 sürelgen, verilmegen, fakat nakt satıladı. Aka, bir köyünüzdeki nakt edin, nakt senesi deri uğraman deyilgen. 67 de yaptı, sen gelişin misin? Yok, şimdi şimdi bir buradı göz. Veri uğraman deyilgen olmayız. Kırtırken, doğru kese tırmakları geldi. Ahırgı nakı 65. Böyle, ahırı 65. Telefon nömer de edin. 94'lük 261 65 bana Nexia bir boreken rengi ok 50 milyon aytili yaptı. Yeli 2004 yıl sonu strambler motor hidravlikası bor. Metan ne iştahlik? 80 talik metan ürnatılgan. Mayda içinde tetnoları bor maşinada. Çarım hobala koyulgan yangi. Aylantırıp görelim bir sek. Yani orka görünüşü. Tagları. Zapası joy demez. Pasta üçüz litrları var törtte. Yani salonu süper. Ben çıxol takılgen eken. Maşındayken salon çıxol kılınken. Trabek ne için? 230 bin kilometre. Nexia 3 mi bana rol? Magnetofon mu? Markası. Magnetofon markası. Mali bu rüçek koyulgen eken. Lasetti bar koyulgen. Salon zor kılınken eken. Sıkası yaptı. Hayırda maşın eken? Şurçun. Şurçun maşınası. Bunu varantısı bulabı mı? Fakat nakt otası. Telefon numarı verdi. 90. 90'lik. 746 741 20